السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره. ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. وسلم اللهم تسليما كثيرا وبعد فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد الله سبحانه وتعالى دان مدد سورة بس كاف سورة سنة معنى لنا مبارك سورة خصوصيات لردن بره دجال فتنستن o'zi asli dajjolni kelib chiqish ma'nosi ham dajaldan ya'ni yolg'ondan <laughs> kelib chiqqan bu muborak <laughs> surani o'qigan va uni fahmlagan tatabbur <laughs> qilgan va u bilan birga hayotda <laughs> yashagan kishi yolg'on fitnasidan saqlanishlikga erishadi inshaalloh allohni izi bilan alloh subhana va taolo bu muborak surada shunday bir ma'nolarni keltirganki agarda biz o'sha ma'nolarga amal qilsak yaxshi tushunsak inshaalloh bu hayotda bor ekanmiz fitna ta'sir qilmaydi inshaalloh bunda alloh subhana va taolo avvalgi qissalardan ya'ni ashabul kaf qissasini bizga keltirdi qanday e, qilib shunday yosh yigitlar sonlari oz bo'lishligiga qaramasdan butun qavmi ularga teskari podshohlari ularga teskari qavmi teskari dinlari boshqa ya'ni o'shanday qavmlardan qanday ularni alloh subhanaau va taolo qutqarganligi asosan ulardagi eng e'tibor beriladigan joyi ularni iymonli va ilmli yigitlar ekanligi qolgan masalalar undan keyingi keladigan tafsilotlar alloh subhana va taolo ularga o'zini lutfu marhamatini ko'rsatganligi va ularni qanday e, parhizkor kishi ekanliklari qanchalik e, darajada bir ilmiga amal qilgan e, yosh bo'lishligiga qaramasdan e, tadbirni yaxshi oladigan yigitlar ekanligini keltiradi mana bularni hammasi shu ikkita ma'no ustiga qurilgan bu ilm bilan iymon shuning uchun ham alloh taolo ularni qissasini boshidan innahum fityatun amanu boshidantyatunmaa deb boshladi ya'ni ular ollohga ke iymon keltirgan robbilarga ke iymon keltirgan yigitlar edi ular qavmlarini da'vat qildi qavmlari bilan qancha muzokaralar bo'ldi uh, hech bu qavm bilan yashashni iloji bo'lmadi iloji qolmadi shu darajagacha keldiki pichoq suyakka yetib keldi deganday ularni o'zlarini tillaridan alloh taolo shu qissani davomida aytadikiya'ni ular shu darajagacha borganki yo toshbo'ron qilib o'ldirib yuboradi yo kufrga qaytaradi ularni bu millatni ichida o'zini dinini saqlab hech kimga zarari tegmasdan ham yashashni iloji yo'q yo o'lib toshburon bo'lib bu, ketish kerak yo ularni diniga kufrga qaytish kerak bo'ladi ollohdan boshqa mabudlarga ibodat qilishlik kerak bo'ladi ho'p bu surada olloh va taolo qanday qilib bu yigitlar alloh subhanahu va taologa suyangandan keyin tayangandan keyin ollohga qattiq ishonch bog'laganlaridan keyin g'orni olloh taolo ilhomlantirdi g'orga chiqishlikni ular g'orga chiqishlikda shunday bir birlariga aytgan gaplarini alloh taolo keltirdiki g'orga boringlar alloh taolo albatta sizlarga o'zini rahmatini ustlaringna yoqdiradi va shunday bo'ldi ham alloh taolo hech qachon o'ziga suyangan kishini umidini puchga chiqarmaydi qanday ollohga gumon qilgan bo'lsa kishi alloh subhana va taolo uni gumoniday bo'lib chiqadi ularga olloh taolo ular o'ylamagan joydan ularga bir yordam berdi ularni g'orda uxlatib qo'ydi ularga shunday bir uyqu berdiki ular shunday sharoitni yaratib berdi alloh taolo mana shu joyda uxlagan holatlarida uch yuz to'qqiz yil uxlagan bo'lsalar bu uch yuz to'qqiz yil hazilakam narsa emas bu uch asrdan ziyod vaqt bu va yana ularni o'sha yashiringan g'orlari yashab turgan shaharlardan ko'p ham emas edi buni dalili ular g'orda uxlab uyqudan uyg'onganlaridan keyin ovqat olib şey kelishlik uchun birini jo'natadilar e, falyan e, ya'ni birontalari birortalaring borib turib bir yegulik bir narsa olib kelsin deb turib bir birlariga aytib shu bir kishini jo'natadi va voqea qissa davom etadi bundan demak bu aniq shu bildirib turibdiki ularni g'orlari juda ham uzoq joyga ketib qolgan emas ya'ni borsa kelmas joyga hech odam zotni oyog'i tegmaydigan joyga qochib ketgan emas g'orga borgan o'sha g'orda uxlaganlar mana shu holatda uch yuz to'qqiz yil o'tib hech kimga alloh olloh va taolo buni e, bilishlikni xohlamadi hech kimga bildirmadi uni alloh taolo ularga bildirmaslik uchun e, ularga shunday bir yo'l tutdiki hozir buni biz sura davomida aytamiz alloh taoloni lutfi marhamatidan ularga quyoshni chiqish botishliklaridagi tushgan nuri ular bemalol o'sha joyda xotirjam uxlab uxlagan ukhle holatlari ya'ni mana shunday bo'ladi degani bu bu bir olloh va taoloni katta bir oyat mo'jizasiki ollohga tayangan odamni alloh taolo kerak bo'lsa uxlatib qo'yib uh, ham shunday nojot beradi ularni o'ldiraman ularni yo'q qilaman degan odamlarni o'zi chirib yo'q bo'lib ketgan hammasi bular bir uxlab turdi qilgan ishlari mana bu jihatdan alloh taolo bir katta bir o'zini mo'jizasini ko'rsatdi lekin surani boshida alloh taolo aytdiki min ayatina ajaba bu ashabul kaf ashabul raqim ashabul kitab ilm sohiblari bular ilm sohiblari iymon sohiblari kafga borgan yigitlar mana shularni ishlarini siz ajablanarli deb o'ylaysizmi ya'ni bu ajablanarli emas bu degani har qanday de odam ham agar shu kishilar qilgan ishni qilsa olloh subhana va taolo o'shalarga ko'rsatgan lutfini unga ko'rsatadi allohni lutfi marhamatini inson xayoliga ham keltirolmaydi u shart emas alloh taolo albatta u odamni uxlatib <gülüş> qo'yishligi yo bir xuddi o'shalarga qilgan ishni qilish emas alloh taolo xuddi o'shalarga ko'rsatgan lutfni boshqalarga ham ko'rsatadi bunda hech qanday ajablanarli joyi yo'q shuning uchun ham olloh subhanava taolo ularni shaharini ham ismini zikr qilmadi ularni yigitlarini o'zlarini ham ismlarini zikr qilmadi buni ahamiyati yo'q bu yerda ahamiyatli narsa ularni qanday sifatda ekanliklari o'shaning uchun ham ularni ilmlik ekanliklari va alloh subhanava taolo ularga iymonli ekanliklaridan yana ham ziyoda qilib berganligi qalblariga mustahkamlikni berganligini aytdi va mana yani shu siyohda olloh subhanava taolo bir qoidani aytdiki asosiy narsa alloh subhanava taoloni hidoyatiga bog'liq kimniki alloh taolo hidoyatlasa ana o'sha kimsa o'sha odam hidoyatda yuradi va kimni adashtirsa uni hech qanday uh, hidoyatlovchi odam topmaysiz xuddi shu qoidani olloh subhanaa taolo arob surasida ham keltirgan lekin bu qoidani oldinida alloh taolo bir amaliy bir misol keltirdi xuddi hozirgiday kaf surasidagi uh, ashabul kafni misoliga kabi undan oldinda bir ahli ilm kishini misolini keltirgan ya'ni buki hidoyatda yurishlik uchun ahli ilm bo'lish shart emas ekan ya'ni har qancha ilm berilgan bo'lgan bilan bu hidoyat kafolatlandi degani emas ekan hidoyatni siri ilmli bo'lishda emas to'g'ri ilm kerak hidoyatga lekin bir ilmni o'zi yetadi degani emas bu bunga albatta ixlos va sidiq va muhabbat qo'shilishi kerak inson hidoyatni yaxshi ko'rishi kerak o'sha uchun ham alloh taolo bu yerda ana shu qoidani aytishlikdan oldin shuni misolini keltirdiki alloh taolo unga ilm bergan odam allohni shahodati bilan aytilyapti ya'ni odamlar uni olim deb o'ylagan odam emas u <laughs> biz unga oyatlarimizni berganmiz unga minha lekin oyatlardan shunday ollohni bergan ilmidan shunday chiqib ketdi insiloh deganligi terini shilinishligi xuddi teri shilingan qo'yday <laughs> ustidagi kiyimini yechib shunday tashlab yuborganday ilmni mana shunday yechib shunday ilmdan tashb degani oqibati nima bo'ldi oqibati hech qanday bir fahmsiz bo'lishlikka olib keldi qalbi bor lekin u fahmlamaydi ko'zi bor ko'rmaydi qulog'i bor eshitmaydi olloh taolo aytdiki ularni qalblari bor lekin u qalb bilan ular fahmlamaydi ularni qalblari fahmlanmaydigan qalb demadi chunki alloh taolo ularga fahmlayman fahimliyum desa fahmlay oladigan qalb bergan agarda ular eshitaman işte, desa işte, eshita oladigan ko'raman desa kula, ko'ra oladigan quloq quloq ko'zlarni alloh taolo ilm adovatlarni ilm vositalarini berdi bu masalada olloh subhanava taolo mo'min va kofirlarni hammasini bir xil qildi ya'ni hidoyatni hammaga alloh taolo yoyib tashladi olloh hamma odamlarni hidoyat qildi hidoyat sabablarini hammaga mukammal berdi lekin mana shu joyda bizga eng ahamiyatli narsa shu ekanki alloh subhanau va taoloni hidoyatlashligi uchun sabablarni komil bo'lishligi kifoya qilmas ekan sabablar mukammal bo'lgan taqdirda ham olloh hidoyatlamasa u inson hidoyatlanmaydi buni zar masal qilib turib bunga nu alayhissalom va lut alayhiasalom ikkalalarini xotinlarini misol qilindi nubuvat paytida nubuvat uyida yashadi nu alayhissalom qavmini to'qqiz yuz ellik yil da'vat qilgan bo'lsalar to'qqiz yuz ellik yil xotinlari bilan necha yil yashagan bo'lsa endi shuncha yil davomida xotin erini kimligini u kishini solih odam ekanligini haqiqatda ham gapirayotgan gaplari haq ekanligini boshqaku ki, kimu kim lekin xotini aniq bilishi kerak buni o'shanday bilib bo'lib turib ham hidoyat nasib qilmadi bunga lut alayhissalomni xotini ham aqidada xiyonat qildi bular erlarini yo'lida yurmadi alloh taoloni ochiq ko'rsatgan hujjatlarini tark qilishdi ammo osiyo onamiz bo'lsa fir'avn ayoli zalolatni uyida eng zalolat cho'qqisiga chiqqan joydan qanday bir e, nurlandi qanday hidoyatlandi o'shanda hattoki fir'avn mana rivoyatlarda kelgan ponalarni qoqib turib qoziqlarni qoqib to'rt tomonga qo'l oyog'ini tortib issiqqa baylab qo'ygan o'sha baylangan holatida farishtalar u kishiga soya qilib turganligini ko'rib ollohni lutfini ko'rgandan keyin bu kishi o'zini o'zi maqtash ya mana ko'ryapsizlarmi olloh menga shuncha lutf ko'rsatyapti alloh taolo baribir asrayman desa asrab qo'yadi hech narsa qilolmaysan hech qaysing demadilarda de. ollohni bu lutfini ko'rganlaridan keyin yana ham ko'proq lutfga alloh taoloni marhamatiga ishtiyoqmand bo'lib duo qildilarki ey robbim menga jannatda menga uy mana shunday deb duo qildilar jannatda menga uy qurgin firavndan va uni amalidan bu zolimlarni amalidan meni qutqargin deb duo qildilar mana bu haqiqiy olloh subanava taolo ilm bergan iymon bergan tavfiq va hidoyat bergan va qalbini mustahkam qilganligini ochiq ochiq bir misoli demak hidoyatlanishlik uchun sabablarni komil bo'lishligi yoki zalolatda bo'lishlik uchun sabablar tamoman hidoyat sabablari yo'q bo'lishligi buni ahamiyati yo'q ekan ya'ni bu yerda asosiy narsa inson o'zida hamma narsa o'ziga bog'liq agar o'zi hidoyatni xohlasa mana fir'avnni uyida bo'lsa ham hidoyat topar ekan agarda o'zi hidoyatni xohlamasa hidoyatni xohlamasa nubuvatni uyida yashasa ham hidoyat topmas ekan buni misoli mana abu tolib ham bunga misol bo'ladi necha yil rasululloh bilan birga yashadi lekin oxirigacha iymon nasib qilmadi demak alloh subhana va taolo mana shunday oyatlarda o'zini lutfi marhamatini ko'rsatib qoidasini aytdiki mayahdllohkimniki olloh hidoyatlasa ana shu odam hidoyatda bo'ladi lekin ollohni hidoyatlashligi hidoyat tavfiqni berishligi bu insonni o'zidagi

alloh aytyaptiki siz ularni agar ko'rsangiz g'orda ularni holatini uyg'oq deb o'ylaysiz vau vaholanki ular uxlagan holatlarida ya'ni ko'rgan odam ularni uyg'oq deb o'ylaydi lekin ular o'zlari uxlayapti bu ham olloh taoloni bir lutfi bo'ldiki ular mana shunday uch yuz yildan ziyod uch asrdan ziyod shahardan ko'p uzoq bo'lmagan joyda turgan holatlarida birda bo'lmasa birda odam qo'y boqib chiqadi boshqa bo'ladi nimadirga bir chiqib ko'rib qolishi kerakku odamlar mana shu ko'rgan odamlarni ham ko'rgan bitta yarimta ko'rgan odamlar ham yerga yaqinlashaolmaydigan qilib qo'ydi alloh taolo ya'ni ko'rgan odam ularni uyg'oq deb o'ylaydi g'orda bir yettita odam g'orda o'tirganligini yotganligini ko'rgan masalan bir borib odam bir boshini suqib qarasa ham ko'zi ochiq turgan odamlarni ko'rgandan keyin qo'rqqandan qochib ketadi ya'ni ularni qaroqchi deb ham o'ylashi mumkin odamlar u yerda g'orda nima qilib yotibdi buncha odam deb hatto o'sha itlarini ham aytdi alloh taolo va va itlari ularni itlari o'shunday eshikni ostonasida xuddi e, itlarni odatiga o'xshab mana bu bilaklarini qo'ygan holatda it uyg'oq bo'lsa mana shuyqa o'tiradi ya'ni it ham xuddi u'yg'oqdey it uyg'oqday turibdi ichkaridagi yigitlar ham uyg'oq holatdagi o'xshaydi mufassirlar shu oyatni tavsirida ko'zlari ochiq holatda uxlayapti ular deyishgan ya'ni alloh taolo o'zi oyatni zohirda siz ularni uyg'oq deb o'ylaysiz vaholanki ular uxlagan holatlarida va ularni itlari kalbuhum deb turib ularni itlari deyapti olloh taolo ya'ni itni ularga izofa qilib aytyaptiki ya'ni o'zi it bo'lsa ham mana shunday odamlarga qo'shilganligidan unga itga ham shunday katta bir sharaf nasib qilganligi itlari ostonasida shunday bilaklar nimalarni qo'llarini to'shagan holatda turibdi o'zi aslida qur'on uslubi qur'onni uslubi qisqalikka qurilgan ahamiyati yo'q bo'lgan narsalarni qur'on aytmaydi hatto ismlarni aytmaydi hozir mana ashabul kafni yigitlarni sonini ham olloh taolo aytmagan o'zi lekin sonida ular beshta deydi oltita deydi taxmin qilib taxmin gaplar bular va yettita deb aytadi deb ketgan alloh taolo deb aytgan mana shu yettitaga raddya bermagan olloh taolo o'sha uchun ham ibn abbos roziyallohu anhu ularni soni yettita deb aytgan ekanlar yetti kishi bo'lsin o'sha ular ana bularni yettita yigitlarni otlari kim ismlari nima o'sha paytdagi o'sha qaysi bu shaharda o'tdi bular o'sha podshohni oti nima bo'lgan ularni dini qanaqa din bo'lgan uni ahamiyati yo'q demak ahamiyatsiz narsani qur'onda umuman aytilmaydi bilingki qur'onda qaysi bir narsa bir sifat bir ish aytilindimi shuni ahamiyati juda katta o'sha joy o'sha narsa katta shu narsani katta bir ahamiyati borligi uchun alloh taolo aytadi va kalbuhum deb alloh taolo ularni itlari deganligidan qarangki o'sha hum zamirga izofa qilinganligidan bu yerda sharaf ya'ni suhbat solihaga solih kishilar bilan birga yurishlikda foyda katta bo'ladi hatto it bo'lsa ham hatto it ham mana shunday solih kishilar bilan birga yurib alloh taoloni qiyomatgacha tilovat qilinadigan kitobiga tushdi buni itni holati va u bilaklarini shunday tashlagan holatda itni turishligi mana bu bilaklarini tashlagan holatda o'tiradi va eshikni ostonasida turibdi vavasi al vasid degani o'zi o'zi asli al asid vasid bu eshik degani eshik degani innaha alayhim musada mana oyatda keladiki innaha alayhim musada ya'ni jahannam odamlarni ustidan quflangan ya'ni chiqolmaydi kirgan odam jahannamdan chiqaolmaydi musada degani eshiklar yopilgan degani lekin g'orni eshigi deganda kiradigan joyi eshik hisoblanadi g'or uchun ana shu joy vosid deyiladi ya'ni g'orni kiradigan joyida ichkarida emas tashqarida it mana shunday holatda turibdi rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlarki maloyikalar it bor xonadonga maloyikalar kirmaydi mana bu ham bir ishoraki itni aynan o'sha nima uchun vositda turibdi tashqarida turganligini yana bir olloh subhanava taoloni lutfi marhamatiki har narsaga ham kelib itni ki, ko'rgandan keyin kelib kirib ketavermaydi g'orga hatto hayvonlar ham uzoqdan kelgan narsa bunday qaraydi it yerda o'yg'oq turganligini ko'rgandan keyin erga yaqinlashmaydi hatto odamlar ham hayvonlar <laughs> ham olloh aytyaptiki labit talata alayhim ey rasululloh sallallohu alayhi vasallam va undan keyin ey tilovat qiluvchi agarda siz ularni lavit talata alayhim agar <laughs> ularni ko'rsangiz <laughs> bilsangiz edi lavallayta firora ulardan qochib ketardingiz shunchalik darajada qo'rqinchni alloh taolo ularga bir haybatni berib qo'ygan ulardan siz qalbingiz qo'rqinchga qor to'ladi o'zi mo'liya mo'liya kalimasi to'lish bu xuddiki qalbni bir idishga o'xshatyapti alloh taolo bu yerda va qo'rqinch xuddiki idishga solingan bir narsaday bu yerda istiora bo'lyaptida o'xshatish qalbga qo'rqinch to'lardi degani xuddiki bir idishga de. bir, bir suvni to'ldirsangiz boshqa narsaga joy qolmaydi qalb ham o'shanday boshqa narsaga o'rin qolmaydigan darajada qo'rqib ketadi lavallayt ya'ni nafaqat qo'rqib ketasiz qo'rqib qochasiz hech narsaga qaramay degani bu ham olloh subhanau va taoloni bir lutfi marhamati bo'ldiki uxlagan holatlarida olloh taolo ularga bir haybat berib qo'ydi ko'rgan odam qo'rqib qochib ketadi yaqinlasholmaydi ya'ni bu ham bir katta bir ibratki oyatki alloh va taolo agar asrayman desa uxlagan odamga agar haybat berib qo'yadi uyg'oq odamga agar haybat bersa nima bo'ladi mana bu olloh taoloni bergan katta bir marhamati lutfi olloh asrasa xuddi shunday kelgan odamni qalbiga e, rahbat e, ya'ni qo'rqinch berib qo'yadi ularni holati mana shunday holatda turgan holatlarida uch yuz to'qqiz yil uxlagan bo'lsalar birorta odam agar ko'rgan bo'lsa ham qo'rqib qochib ketadigan holatda ularga haybat berdi mana shu narsa ularni saqladi bu ollohni lutfi marhamati rasululloh sollallohu alayhi vasallamga ham xuddi shunday marhamatni alloh taolo bergan rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlarki menga bir oylik masofadan qo'r dushmanlar qalbiga qo'rqinch berildi bir oylik masofadan ya'ni bir oylik masofadan rasulullohni eshitgan odam qo'rqib ketadi o'sha paytlardagi masalan bir oylik masofa rum madinaga bir oylik masofa bo'lgan rum ahli rasulullohni eshitganda qo'rqadigan darajada bo'lgan rasululloh aytganlarki menga bir oylik masofadan qo'rqinch bilan menga nusrat berildi menga degan deganlar mana bu ham alloh taoloni bir lutfi bu mana uhud jangida uhud jangini bilasizlar qancha musulmonlarga yutqizish bo'ldi hamza roziyallohu anhu musab shahid bo'ldi yetmishta sahobiy shahid bo'lgan rasulullohni yuzlari qonatilindi tishlari sindirildi qancha qancha musibatlar bo'ldi lekin shunday bo'lishiga qaramasdan alloh taolo ularni fahmini olib mushriklar urushni oxirigacha yetkazmasdan musulmonlar shunday toqqa chiqqandan keyin bo'ldi deb qaytib ketishgan borib yo'lga borgandan keyin keyin bir birini malomatlab bu nima qilganimiz bo'ldi na muhammadni o'ldirdilaring na abu bakr na umarni o'ldirdilaring hammasi tirik bo'lsa aynan sizlar ularni kuchini sindirgan paytlaringda hammasi tarqoq tarqoq bo'lib titilib ketgan paytda ishni oxirigacha yetkazsalaring bo'lmasmidi bu nima qilganimiz bo'ldi shunday qaytib kelyapmiz bordik yana shunday qaytib kelyapmiz shuncha yo'lga kelib deb ular qaytadan yana rasulullohga qarshi urush uh, qilamiz deb turgan paytda qaytamiz deb turgan paytlarida bir kishi o'tib uh, qolganda abu sufyon chaqirib qaydan kelyapsan desa muhammadni oldidan degan uyoqda nima gap deganda aytgan ekanki ular shunaqangi katta ka uh, bir jamoatni yig'ayaptiki unaqa jamoatni men ko'rmaganman orqada qolib ketganlari ham hammasi kelib qo'shilgan ana endi ular qattiq bir g'azab bilan sizlarga kelyapti degan shunda safon umayya bunga qo'shilgan bu holatda juda qiyin bo'ladi ishimiz deb abu suyanni qalbiga shunday qo'rqinch kelgan kofirlarga shunday q qalblariga olloh qo'rqinchni g'ul'ulari tashlab qochib ketgan bo'lmasa qancha katta kuch bilan kelgan musulmonlarni shunday shavkatini sindirgan holatlarida olloh subhanava taolo qo'rqinchni ularni qalbiga solib turib nafaqat ha mayli bo'ldi endi shu niyatimizga yetdik emas qo'rqqanligidan qochib ketgan mana <manyu> bu ham alloh taoloni katta bir marhamati agarda olloh asrayman desa har xil yo'l bilan asrab qo'yadi o'zi har xil yo'l bilan asraydi masalan ashabul kafni ko'rsatmayman desa ko'rsatmaydi hech kimga lekin mana shu holatlarni qanday alloh taolo lutfu marhamatini ko'rsatganligini ularga ularga aytib beradi ya'ni uxlaganda ham rohat qilib uxlab uyg'ongan paytlarida qancha uxladik deb bir biridan so'raganlarida ba'zilari bir kun uxladik desa ba'zilari يو بركونا ماسبر يعلم كوخلا يوخش يبقى زيش كان. الله الله تعالى وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم. قال قائل منهم كم لبثتم؟ قالوا لبثنا يوما او بعض يوم. قالوا ربكم اعلم بما لبثتم فابعثوا احدكم بورقكم هذه الى المدينه فلينظر ايها ازكى طعام فلياتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم احدا. ya'ni alloh subhanavo taolo aytyaptiki vakazalika xuddi shunday ularga shuncha biz marhamatlarimizni ko'rsatdik ularga shuncha lutfimizni ko'rsatdik ularni zolimlardan asradik mana shuncha bo'lgan uxladi mana uxlash holatlarini quyoshdi chiqish botishlarini hammasini aytgandan keyin xuddi shunday ularni allohni lutfi marhamati davom etyapti ularga ularni biz uyg'otdik ya'ni uyg'otdikda hozir baa degani qaytadan tiriltirdik degan ma'noda aytyapti alloh taolo go'yoki uxlagan odam bir o'lgan odamdek baasnahum degani ularni uyg'otdik degani ya'ni qaytadan tiriltirdik degan ma'noni ishlatyapti alloh taolo lekin ular xuddi uyg'oqday ular uxlab turdi o'zlari kiyimlari ham o'sha turishda turibdi turganlaridan keyin biz ularni uyg'otdik liataaalu baynahum bir birlaridan so'rash uchun ya'ni bir birlaridan so'rashligi uchun deganini rozi rohimaulloh o'zlarini tavsiyalarida aytgan ekanlarki bu o'zi bir biridan so'rash uchun olloh taolo uyg'otishligi qur'onga olloh taoloi maqsadiga to'g'ri keladimi shu albatta to'g'ri keladi bir biridan so'rash uchun chunki bir biridan so'rasalar ana o'shanda ular bir biriga javob bergan javoblaridan ollohni oyati mo'jizasi bu yerda ko'rinadi qancha uxladinglar desa yarim kun uxladik yoki bir kun uxladik deganlaridan o'zi bilinadiki uch yuz to'qqiz yil o'tibdiyu bular endi bir kun uxladik deb o'tiribdi ya'ni mana bu yerda alloh taoloni oyati mo'jizasi shu yerda oyati zohir bo'ladi shuning uchun ham olloh mana bu narsa alloh taoloni oyatlaridan bu alloh taoloni mo'jizalaridan haqni ko'rsatadigan botilni va haqni ajratib berayotgan bir mo'jizalardan bu ham ularni biz uyg'otdikabay qolu va ular aytishdiki qancha turdik qancha yotdik o'zi aslida uxlagan odamlarni odati odatda uyqudan uyg'ongandan keyin odam so'raydi qancha yotib qoldik ekan tasavvur qiling ular dushmandan qochib chiqqan o'ldiramiz deb o'tirgan holatda hali uncha uzoq ham ketmagan g'orda yotgan holatlarda endi bizni bilib qolsachi kelib qolsachi degan xavf bor u narsalar yo'q alloh taolo xotirjamlikni bergandan keyin shunday bo'ladi chunki alloh taolo oyatda oldinda nima dedi varobatn biz ularni qalblariga e, mustahkamlikni berdik degani qalb mustahkam bo'lsa mana shunday bo'ladi odam biz har bir holatida bir sifatlariga e'tibor berib ketaveramiz oyatni tafsir qilar ekanmiz o'sha holatlarga biz e'tibor beramizki to o'sha bizga bir foydali ilm bo'lsin bo'lmasa bu, bir qissani aytishlikdan ularni voqeasini aytishlikdan e, bizga bir hech qanaqangi bir foyda bo'lmay qoladi alloh taoloni maqsadi bu qissani keltirishlikdan maqsad bizga hidoyat bo'lishlik uchun nur bo'lishlik uchun mana shu holatni biz tushunishligimiz uchun bizga o'sha usullar savobitlarni yaxshi o'rganishligimiz va olloh subhanaa taoloi maqsadini yaxshi bilishligimiz kerak demak alloh taolo ularni uyg'otdi ular ise, yevmen, bir birlaridan so'radilar qolu kamlabitun qancha ya, yotdilaring desa qolu yo bir kun yo yarim kuncha bir kun ham bo'lmadi bir kunni ba'zisi uxladik deyishdi ibn kasir rohimaulloh shu oyat tafsirda aytgan ekanlarki ular ertalab borib saharda borgan bar, bo'lsalar g'orga uxlaganlar borib o'zi kechasi odatda o'zi qochib chiqqan odam kechasi qochib chiqadi qochib chiqib g'orga borgancha kunduz ertalab bo'lgan ertalabda uxlagan bo'lsalar keyin turganlarida qancha yotib qoldik desa bir kun yotdik bir kun o'tdi shekilli desa ba'zilari qarasa quyosh hali turibdi asr paytlariga borib qolgan yo'q bir kun emas hali yovm ya'ni ertalabdan yotgan bo'lsa hozirgacha uxladik degani shunda qolu robbukum alamu bi malabitum qolu bular hammalari aytishdi işte. ya'ni hammalari aytishdiki işte ya'ni bularni qanchalik ilmi borligini robbukum alamu bi malabitm olloh biladi qancha yotganliklaringni ya'ni de, bu yerda ixtiloflashib yotayotgan narsa emas bu mana shu uxlagandagi ularni ixtilofini ham alloh taolo zikr qilib unga chek qo'yishlikni ham aytib ketyaptiki nima uchun bizga bu manhaj bo'ladiki keraksiz narsada tortishlikni foydasi yo'q keraksiz narsada tortishlikni hech foydasi yo'q degani mana hozir qarang qancha yotdilaring desa ba'zilari bir kun ba'zilari yarim kun deb talash tortisha qolu robku am tamom bo'ldi s qancha bo'lsa ham yotdik endi olloh biladi qancha yotganimizni haqiqatda ham olloh bildi ularni qancha o'tganligini olloh xabarini bermasa uni hech kim bilmasdi ularni qancha o'tganligini o'zlari bir kun yarim kunda o'tiribdi boshqalar yo'qo'lib ketgan tagi tov bilan yo'qolib ketgan shaharlari u yigitlar yo'qolgandan keyin ularni izlagandir odamlar ancha joylarga xabari bo'lgan lekin uch yuz to'qqiz yil o'tgandan keyin ulardan asar ham xabar ham hech narsa qolmay ketadi ya'ni o'zi ha hammamiz yaxshi bilamiz tarixdan bunday voqeadan uch yuz to'qqiz yil oldingi tarixni kim eslaydi kimni de bor deb biladi odam juda uzoq tarix hisoblanadi uch yuz to'qqiz yilki bir shaxsni hayotiga nisbatan qaralilganda uzoq tarix hisoblanadi mana bu ham bizga bir katta bir e, ilm bo'ladiki foydasiz narsada tortishlikni foydasi yo'qligi shuning uchun ham abu hanifa roho aytgan ekanlar men o'tganlarni tarixlarini o'qishlik siyratlarini o'qishlik menga yaxshiroqdir bo'lmagan masalalarni faraz qilib turib uni orqasida bahs qilganimdan ko'ra deganlar agar bunday bo'lsa bunday bo'ladi bunday bo'lsa bunday bo'ladi deb hali yo'q narsalarga foydasi yo'q uni gapirishni işte, tagida tagida foyda chiqmaydigan narsani gapirgandan ko'ra undan ko'ra siyratdan gapirganimiz o'tgan salaflarni holatlari hozirgidek mana ashabul kafni holatlarini dars qilganligimiz o'rganganligimiz foyda bo'ladi bu narsa mana shu hozir ashabul kafni voqeasini biz o'rganishligimizda biz uchun katta bir ibrat oyat va ilm bor mana bularni holati nima uchun qarang nima nimani ustiga qurilgan har bitta holatda alloh taolo bir ma'noga ishora berib qilib ketadi aytyaptiki robbukum alamu bima sizlarni qancha turganliklaringni olloh mana bittalaringni sizlar foydali narsa nima yegulik bir narsani olib kelsin undan ko'ra shuni gaplashaylik qancha uxladik degan bo'ldi uxlasak uxladik qancha bo'lsa ham uni ahamiyati yo'q bu yerda foydali narsa nima ovqat yeydigan narsamizni bitta bir kishi olib kelish kerak hatto ular yeydigan qo'lida bitta noni bilan chiqmaganda agar imkon bo'lganda olib chiqqan bo'lishardi lekin o'shani ham iloji bo'lmaganligini bu yerda ishora bo'lyaptiki shunchalik darajada ular ollohga bo'lgan ishonchlari shu darajada ya'ni qo'llarida hech bir sabablari bo'lmasa ham sabablar har qanday yo'qolib ketgan taqdirda ham ularni ishonchlari komil edi alloh subhanau va taolo ularga o'zini rahmatini yog'dirishligiga sizlar bittalaringni mana bu pullaring bilan shaharga yuboringlar bir yegulik bir narsa olib kelsin deyishdi işte. demak o'sha variq degani bu kumush tanga kumushdan ten bo'lgan tanga demak yonlarida puli bo'lgan o'ziga yarasha qo'lidan kelgancha sababni ushlaganligi bu ham ya'ni sabablar yo'q bo'lsa ham deb ko'p gapiryapmiz ko'p gapiryapmiz sabablar kam o'zlari yettita odam u narigi tomonda qancha shahar turibdi podshosi bilan birga lekin shunday bo'lsa ham bularga hech qanday zarar berolmadi deb aytyapmiz lekin mo'min kishini holati olloh subhana va taologa ishonch bilan birgalikda ya'ni sabablarni qo'lidan kelgancha ushlaydi sabablarni birorta bir, bir sababni qoldirmasdan mo'min kishi ushlaydi qolganiga ta alloh taologa sabablarni ushlashlik bilan birga ta alloh taologa tavakkal qiladi ammo sababga ibodat qilayotgan odamlar bo'lsa olloh esiga ham kelmaydi ularni sabablar bor bo'lgan paytda ular ulardan jasoratli odam yo'q sabablar yo'q bo'lgan paytda ulardan qo'rqoq bo'lgan odam yo'q o'sha uchun ham ozroq bir qiyinchilik kelib qolganda eng qo'rqadigan odamlar qalbida shirk bor bo'lgan ya'ni bu shirk sabab shirkini alloh taologa aralashtirgan odamlar yoki bo'lmasa tamoman ollohni o'rniga sabablarni qo'ygan odamlarni qalbida eng katta qo'rqinch o'shalarda bo'ladi alloh taolo aytadiki ularni qalblariga biz mana shu shirklari barobarichalik qo'rquvni tashladik degan inson qalbida qanchalik darajada agar shirk bo'lsa shunchalik darajada qo'rquv keladi ya'ni sabablarni ushlashlik bu mo'min kishini vazifasi bu lekin mana shu sabab ushlashlik bilan birgalikda qalbi xotirjam alloh taologa suyangan bo'ladi agar sababni biz topsak ham topolmasak ham agar sabablarni yuzga yuzga yuz ushlagan taqdirimizda ham tavakkalimiz ollohga bo'ladi sababga emas bo'ldi sababni qildik bo'ldi degani emas bu ba'zan alloh subhanauva taolo o'sha ushlangan sabablarni teskarisiga aylantiradi o'sha qilingan ish ba'zi odamlarni nojoti uchun ushlagan sabablari uni halokatiga sabab bo'lib qolaveradi masalan sog'ayishim uchun sabab bo'lsin deb dorini ichsa o'sha dori odamni o'ldiradi misol uchun ya'ni bu sabab uni o'limiga bo'lib qoladi hayotiga sabab bo'ladi deb qilgan ishi o'shaning uchun ham biz sabablarni ushlaymiz yuzga yuz ushlaymiz lekin alloh taologa bo'lgan ishonchimiz tavakkalimiz allohga bo'lishlik kerak sizlar bittalaringni mana bu pul bilan shaharga yuboringlar demak shahar yaqin ekan borib kelsa bo'ladi bu yerga e'tibor bering ular mana shunday holatda qochib chiqqan holatlarida hech narsasi yo'q bo'lgan na bir sharoit bor g'orda o'tirgan joylarida ya'ni bir odamni bozorga shaharga jo'natyaptida de, borib pokiza bir ovqat olib kelsin deyaptiayyuh ya'ni taomdan eng pokizasiga qarasin luqmaga halol luqmaga e'tibor berishlik sifati mana bu yigitlarda borligiga alohida bir e'tibor ular qanchalik darajada alloh taologa bo'lgan ishonch ilm ma'rifatda ekanligini hozir mana biz sura boshidan boshlab o'rganib kelyapmiz shu bilan birgalikda ularda parhezkorligi taqvosi yeydigan luqmasiga e'tibor berishligi qanchalik ekanligi bu yerda ko'rinadi ana o'shandan sizlarga rizq olib kelsin o'sha narsani rizq deyaptilar ular demak ular ilmni qarang alloh va taoloni bergan rizqi bu olib kelayotgan narsasi o'sha rizq bo'lsa o'shani olib kelsin degani ya'ni, yani yeydigan narsalarimizni bizga olloh taolo rizq qilib berganligini bilganliklaridan bu aksar odamlar mana shu ilmda yo umuman bilmaydilar yoki oz biladilar aksar odamlar tilida gapiradi qalbiga tushmagan bo'ladi bu narsa qiyinchilik sal qiyinchilik kelib qolgan paytda taomni qaysisi halol qaysisi harom deb ajratib ham o'tirmaydi kambag'al bo'lib qolgan paytda odam shubhali narsalarni ko'p bu yoa qo'ying makruh haromlar ham aralashib kirib ketaveradi ha desa endi hozir deydi iloji yo'q deydi hozir qilmasa bo'lmaydi oziroq ozroq deydi yolg'on gapirmasang non yo'q hozir bozorga chiqsa hamma aldaydi deydi yolg'on gapirmasa bo'lmaydi o'ziga o'zi qoida qilib olgan yolg'on gapirmasa bo'lmaydi degan qoida ishlab chiqargan bu qoida alloh taoloi sunnatiga teskari narsa yolg'on gapirishlik bu barakani qochirishligiga qancha hadislar bor barakasi xayri bo'lmaydi bu bunda bu odam o'ylaydiki men shu yolg'on gapirsam menga rizqim ko'proq keladi deb o'ylaydi bu nimadan bu mana insonni ilmsizligidan bu mana bu yigitlar bu ollohni rizqini sizlarga olib kelsinda o'sha holatda ham borib nima ilinsa olsinu qochsin demayapti falyanzur o'shan qur, holatda o'ziku qo'rqb qo'rqqan holatda boradi mana oyatni davomida qarang valyatalattof u judayam ehtiyot bo'lsin judayam ya'ni hech kim sezmasin judayam ehtiyotini olsin vala yushayronna bikum ahada sizlarni hech kimga bildirib qo'ymasin shu darajada jamiyat shu darajadaki birorta ham ishonchli odam yo'q shaharni ichida birorta shaharni ichida ishonchli odam yo'q mana shu yettita odamdan boshqa falonchiga borsa falonchini nima yordam berar u bu degan narsa yo'q val hech kim sizlarni bilmasin ya'ni bu jamiyat shunday jamiyat bo'lib qoldiki u jamiyatda odamlar ichida bir insoflik odam qolmaganligi agar birortasi bilib qolsa ham bo'ldi mana falonchilar yoqda ekan degan xabar chiqadi chunki alloh taolo mana oyatda ularni holatini bayon qilib innahum in alaykum ular agar sizlarni bilib qolsalar yarjumukum au yuidukum fi millatihim sizlarni yo toshbu'ron qilib yuboradi yo o'zlarini millatiga qaytaradi sizlar hech qachon undan keyin hech qachon nojot topolmaysizlar ya'ni ular qarangki o'sha nojot topishlikni ularni millatiga qaytishlikdan nojot topib bo'lmaydi deyapti bu yerda katta farq borki nojot topolmaslik kufrga qaytishlikdan nojot yo'q degan bilim bilan dunyosidan bir narsasini yo'qotgan odam nojot topolmadik degan ikkita ilmni o'rtasida katta farq bor ba'zi odamlar o'ylaydiki dunyosini yo'qotsa bir katta yutqizish deb o'ylaydi ba'zi odamlar o'ylaydiki kufrga qaytishlik katta yutqizish deb o'ylaydi ya'ni mo'min kishini ishonchi mo'min kishini qalbidagi ma'rifati s shunday bo'ladiki kimki agarda dindan tashlab dinini tashlab boshqa dinga o'tsa u odam abadan nojot topmaydi dunyoda ham oxiratda ha hozir musulmon dinida musulmon bo'lib yurgan odamlar musulmon farzandlari arzimagan pullar uchun arzimagan narsalar uchun nasoro diniga o'tyapti o'zlarini diniga kofir bo'lib murtad bo'lib boshqa dinga o'tyapti nima uchun bir baxt saodatga erishaman deb hech qachon odam najot topmaydi boshqa dinga o'tishligi bilan o'zini millatini tashlab islom dinini tashlab boshqa dinga o'tishligi bilan inson hayotda ham oxiratda ham hech qachon najot topmaydi ha ishim yaxshi bo'lib ketdi mana islomdan chiqib ishlamay yaxshi bo'lib ketdi dinni tashlab ishim yaxshi bo'lib ketdi deb abadan hech qachon o'ylamang bu hayotni hamma tafsilotlariga tegishlik bu jumladan islom dinini tashlab boshqasiga o'tishlik umuman olganda ham tafsilotiga ham tegishli tafsiloti degani nima degani har bir sohada uylanmoqchi bo'lgan odam agarda olloh subhana va taolo aytgandek qilib uylanmay bir <laughs> yo'lini qilib uylanib olsa valantu abada hech qachon u najot topmaydi o'sha uylanishligi unga zarar <laughs> keltiradi shu dunyoni <laughs> o'zida hali oxiratdai turibdi hali agarda pul topishda shariatga noto'g'ri kelayotgan <laughs> yo'l <laughs> bilan pul topsa hech qachon najot topmaydi shu dunyoni <laughs> o'zida oxiratdan oldin valaaa ya'ni shariatdagi ko'rsatilgan ko'rsatmalarni bittasini tashlasa o'sha joydan zarar kelaveradi odamga ikkitasini tashlasa o'sha ikkita joydan zarar keladi yarmini tashlasa o'sha yarmidan zarar keladi hammasini tashlasa botqoqni ichida botib yotadi odam endi o'zingiz tanlangki inson hayotda yaxshi yashash uchun baxt saodatga erishishlik uchun yagona va yagona yo'l alloh subhana va taoloni dinini mustahkam ushlashligimiz bo'ladi bu hamma narsada muomalalarda ibodatlarda hamma narsada qanchalik biz shariatni tashlagan sarimiz shunchalik darajada muvaffaqiyatsizlikka uchrab boraveramiz qanchalik shariatni ushlagan sarimiz muvaffaqiyatga uchrab boraveramiz mana qarang olloh subhanava taolo bu oyatlarda qanday bizga bir <laughs> kerakli bir <laughs> o'gitlarni kerakli ko'rsatmalarni beryapti ular <laughs> ashabul kaf ulardagi shunday xususiyatlar birinchi o'rinda ilm va iymon bo'lsa mana shu ilm va iymon ustiga quriligan taqvo ularni halollikka e'tibor berganliklari halollikni qanchalik qasd qilganligi hatto shu holatda ham mana shunday turgan holatlarda qiyinchilik qo'rquv holatlarida orqalaridan birov bilib qolsa nima bo'ladi kelib qolsa nima bo'ladi deganda ham bir kishini taom olib kelishlik uchun jo'natayotgan paytida gapirgan gaplarini qarang eng toza narsaga qarasin ayyuhaka bu ismi tafdil tanlashga ya'ni qarasinda qaysi eng pok bo'lsa o'sha eng pokini olib kelsin degan hali u o'zi qo'rquv holatidagi odam borsinda bir chekkada nima ilinsa tortib kelsin degan narsa o'zi aytishi kerak bo'lgan narsa yo'q olloh subhana va taolo shunchalik darajada ularga o'zini lutfi marhamatini ko'rsatganligi mana shunday asraganligi haqida mana oyatlarda e, aytilyapti hozir e, oyatlardan bir qancha foydalar biz e, zikr qilib o'tyapmiz har bitta kalimasida foydalar bor qarang olloh aytyaptiki yuqoridagi oyatda ularni biz yotgan joylarida o'ng tomonga chap tomonga aylantirib turamiz ya'ni ularni o'ng tomon chap tarofga aylantirib turamiz deganligidan de, nuqallibu deb foilini alloh taolo o'ziga izofa qilib aytyapti ya'ni o'zi aslida siyoq to'g'ri bo'ladiki siz ularni uxlagan holatda ko'rasiz o'ng tomon chap tomonga yumalab turadi desa to'g'ri bo'lardi lekin alloh taolo' o'zi o'zi o'shani qilganligini alohida aytyaptiki bu alloh taoloni inoyati lutfi marhamati tushsa hamma ishingizni olloh o'zi qilib beradi degani o'zi aslida uxlab yotgan odam dumalab uxlaydi lekin biz ularni aylantirib turamiz degani bu allohni inoyati bilan aylanadi degani kerakli vaqtida kerakli joyga qarab aylanadi degani mana shu bilan uch yuz to'qqiz yil uxlagan bo'lsa uch yuz to'qqiz yilda birorta bir bir joyi o'zgarishlik yo bir narsa hatto sezmadi ham o'zlari ham bu muborak surada biz bilishimiz kerak bo'lgan uh, ya'ni asosiy bir nuqtalar mana shu nuqtalarni biz yaxshi o'rgansak agar bizni yolg'onga tushib qolishlik va haq bilan botilni o'rtasini aralashtirib tashlash fitnasiga tushib qolishlikdan asraydigan katta katta bir E, ilm beradigan holatlar bor bizga mana shu şu surada shular mana hozir yigitlarni holatida olloh subhanava taolo qanday bizga aytib kelyapti olloh taologa ke bo'lgan qattiq bir tayanch ishonch ollohga yaxshi gumon qilishlik ular ollohga shunchalik qattiq bog'langan va kufrga qaytishlikni shunchalik qattiq yomon ko'rishardi rasululloh sollallohu alayhi vasallam rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlarki kufrga qaytishlikni xuddiki kishi kufrga qaytishlikni xuddiki olovni ushlagandak xuddiki olovga otilib uloqtirilgande yomon ko'rgandiku odam olovga uloqtirilishlikni qanday yomon ko'radi ana o'shanday kufrga qaytishlikni yomon ko'rishligi mana bu narsa inson qalbidagi iymon halovatini sezdiradigan narsa va an an yauda fil kufr kama xuddiki olovga tashlanishligini qanday yomon ko'rsa kufrga qaytishligini shunchalik yomon ko'radi inson ular mana shunchalik darajada shu jamiyatni ichidan mana shunday yettita yigitni ajralib chiqqanligi katta bir zarbimasal o'zi u jamiyat qorishiq bo'lib yotgan jamiyat haq bilan botil qorishiq bo'lib yotgan jamiyat emas bu yuzga yuz aynigan jamiyat u jamiyatni ichida bir durustlik odami yo'q degani hatto shu darajagacha bo'lib qolganki bularni o'sha uh, ular jamiyatdan ajralib chiqishlikni sababi o'lish darajasigacha kelib qolgan o'ldiraman sizlarni degan o'lish holatiga borgan yo ular ularni millatini dinini tanlash kerak yo o'lish kerak boshqa bir ixtiyor o'rni qolmadi mana shunday holatdagacha yetib keldi xuddi lut alayhissalomni qavmi aytganiga o'xshab ari lut oilasini ahlini chiqarib yuboringlar qishloqdan rivoyatlarda keladiki lut alayhissalomni ikkita qizi bo'lgan xotini ham qoyin bo'lgan ya'ni qoyinligi degani o'sha millatni o'zi nimalarga kofirlarga xizmat qilgan aqidada bu kishini yo'liga ergashmagan endi qavmini gapini qarangki bularni qishloqdan chiqarib haydab yuboringlar nima uchun sababi nima haydab yuborishlikka sababmi bir jinoyat qildimi bular nima ular pok poklikni yaxshi ko'rayotgan odamlar ekan aybi shu bu poklikni yaxshi ko'rganligi uchun ularga zarar berganligi uchun emas bu poklikni yaxshi ko'rganligi uchun haydab chiqarib yuboringlar deyapti mana shunday bo'lib qolgandan keyin o'sha jamiyatdan keyin oxiri chiqishlikka majbur bo'ladi inson o'zi aslida o'sha ungacha masalan agarda modomiki islohga eshik bo'lsa islohga yo'l bo'lsa isloh qilib harakat qilib inson da'vatda davom etishlik kerak agar iloji bo'lmagandan keyin dinini saqlashlikni hech iloji qolmasa ollohni rozichiligi bilan odamlarni rozichiligi o'rtasida inson tanlangan paytda tanlash shu darajagacha da kelib qolsa olloh taoloni ixtiyor qilib agar ollohni ixtiyor qilganligida o'lish kerak bo'lsa o'lishdan boshqa chorasi yo chiqib ketish kerak yo o'lish kerak o'shanda chiqib ketadi agar chiqib ketishni ham iloji bo'lmasa allohni rozichiligi uchun o'lish kerak bo'lsa mo'min kishi o'sha joyda jon beradi mana bu holat aynan o'sha ashabul kafni holatlaridan bizga ko'rinadigan foydalar edi alloh va taolodan so'raymizki allohim bizga bilmagan narsalarimizni o'rgatsin yana foydali ilmlardan ziyoda qilib bersin alloh taolo hayotimizda oxirigacha hech qanday fitnalarga duchor bo'lmasdan yolg'on fitnalarga duchor bo'lmasdan حق دين استاذ الترديان مستقيم ترديان حقيقي خالص مو من لردان قلسن هذا ما أعلم ربنا تعالى أعلى وأعلم سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك صلى اللهم وبارك على عبدك ونبيك محمد عليه الصلاة والسلام والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته